Hammaga assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugun sizlar bilan FC Mobile o'yinimizda bir qancha ajoyib paketlarni ochamiz va o'yinchilarni sizlarga tanishtirib o'tib ketaman. Unday bo'lsa, birinchi bo'lib qo'shimcha vaqt bo'limiga kiramiz va o'zimizga kerakli bo'lgan o'yinchini tanlab olamiz do'stlar. Qonunda biz hozir 1200 talik bo'limni ochdik va bu yerda hozir narxi qimmatroq bo'lgan o'yinchini olishimiz va sotib yuborishimiz kerak bo'ladi. Hozir bularning ichida Pirs, ya'ni mana shu o'yinchimizni narxi nisbatan balandroq ekan va biz shu o'yinchini tanlab oldik do'stlar. Endi esa top 50 talik o'yinchiga keldi. Unday bo'lsa, biz bu o'yinchimizni ochamiz do'stlar. Qani unda ketdik. Kimlar va qanday o'yinchilar tushar ekan? 4 ta o'yinchi tushadi. Voy. Krepeau degan o'yinchi, Cristiano, Dani Olmo va Cristiano Ronaldo'ni 98 darajali kardi. O'zi menga hozir Olmo kerak edi. Hozircha biza mana shu o'yinchilarni narxlari bilan tanishib chiqamiz. Qani unda ketdik. Rivikka kiramiz. Poisk berib o'yinchi narxlarini ko'ramiz. Hozirda bizda oldingi o'yinchilarni qidirganimiz uchun bir ozgina sabr qilib kutib olamiz va bularni o'chirib yuboramiz. Dani Olmo va bu kartning narxi 147 mingga tushib ketibdi va bu yerda Krepeau degan o'yinchimiz bor. Buni ham narxi uzi tushib ketish juda ham tushib ketgan. Shuning uchun va bu yoqda Cristiano Ronaldo kardi ham mavjud do'stlar va uning ham narxi bilan tanishib o'tamiz. Ya'ni 98 daraja programma va hozir euro bo'limi qonunda hozir tekshirib olamiz. Qaysi o'yinchi edi? Cristiano Ronaldo 98 daraja. Xo'sh, 97li va 98lik. Mana do'stlar, Ronaldo 115 000 bu darajasi va 98 darajani ko'rib olamiz endi. Cristiano qatta. Mana 140 000 va 150 000 narxlar shunaqa ekan. Endi esa mana bunday qilib boshqa o'yinchi ham bo'lardi o'zi bor-u. Qiynavatdi. 130 000. Narxlari juda ham tushib ketgan. Frank Ribery. Oho. Ajoyib kart. Zidane ham narxi 132 mingga tushib ketibdi. Anchagina o'yinchilar pastlab ketgan hozir. Shuning uchun biza qaysi o'yinchini olamiz? Xo'sh, Krepeau degan o'yinchi. Sizlarga tanishtirib o'tib ketdim, darvozabon. Xo'sh, va bu yerda Dani Olmo bor. 187 million, 233 million. Plus 1, 2, 3, 4 ta masxarani o'kardi bo'lsa, 244ga sotib yuborsak bo'lar ekan bemalol. Bu o'yinchi ham ajoyib o'yinchilardan biri. Krepeau ham qani. Bu o'yinchini olganimiz bilan o'zini narxiga sota olmaymiz. Shuning uchun Dani Olmo'ni sotib olishga majburmiz do'stlar. Shuning uchun dополнительное время bo'limimizga qaytamiz va biza hozir
olmağını olamaz. Yani bu oyuncunu satıp ornige Cristiano'nu başka kartını satıp olsak buladı. Şimdi bana o Crepao oyuncumuz var. Yani bunu olgan takdirimizdeyim. Buranın bir faydalı derecesi yok. Şunun için Dani olmağını özümüzni tarkibimizga qo'shib oldik do'stlar. Va bu yerda 5 platnisi ham bor, ya'ni tekinga bizga 3 ta o'yinchini taqdim etadi. Biz Petrovichni i Sosa. Sosani olamiz. Oldin Sevilla tarkibida o'ynagan o'yinchilardan biri. Endi esa mana 1200 lik joyimiz bor va bizga hozir jetonlarimiz kerak. Shuning uchun mana shu almashinuvni amalga oshiramiz. 85 darajali o'yinchi tushdi. Jidashi Nabor 96 Mertens. Shuni almashtiramiz mana. 400'de 950 de bu dostlar. Ramirez var bizde. Bunu ya. Almaster var oramız. Şu oyna mıydı bu oyuncu bizde? Ve bunda ya. 400 verdi. Yine dopamitinli vremiyaya kaydamız. Kaneyinde nima yok ki kandayı oyuncu düşerdi. Top 500'lik. Kette 5 oyuncu verelim bunda. Hoş hoş hoş. Vay vay vay. Grimaldo. Neuer. Fernandes. Jairzinho. Bir qancha ajoyib oyuncular. Joao Felix ham bor ekan. Endi biz yana shu oyuncularni narxlarini ko'rib chiqamiz. Hoş Felix. Grimaldo. Jairzinho. Fernandes. Va Neuer. Qani ketdik. 98 daraja programma. Bu Neuer va Totti kardi. Xullas mana shularni ko'rib turaylik. 98 Frimpongni ham kardi, anchagina narxi tushib qoldi. Rafa Leao Grimaldo dostlar, bu şekilde sotsak bo'ladi. Endi esa 97 derecelik oyuncularını ko'ramiz. Manuel Neuer, yani hoş Bavariya darvozaboni bizga bu yerdan ko'rinmadi. Hozir pozitsiya darvozabon 97 Manuel Neuer 54 min dostlar, 51 min. Şu bu qoplamaydi Neuer. 96 derece. Endi Fernandes bu ham qoplamaydi. Hoş. Pozitsiyani olib tashlaymiz va 96 darajani olib qo'yamiz. Jairzinho kerak hozir bizga. 25 ming. O, anchagina narxlari tashlab yuboribdi. Va dopalnitelniye vremya bo'limiga qaytamizda sekingina Grimaldo'ni o'zimizni tarkibimizga qo'shib olamiz do'stlar. Nega desanglar, eng yaxshi va eng qimmat kart mana shu. Buni ham sotib yuboramiz. Davom etamiz do'stlar. Va keyingi yangilanish, ya'ni 15 avgust sanasida yana bu kartlar almashadi. Ya'ni 2 haftadan keyin. Bunday bo'lsa biz o'z sovrinlarimizni ochib olamiz. Qani Ispaniya. Sa.
Ispaniya terma jamoasi va Dani Olmo. Grimaldo, Pirs, Burki va Sosa. Bir qancha kartlarni o'zimiz oldik. Endi esa shular va bunday qilib almashtiramiz va 100 darajaga ko'tarildi. Olmoni olib qolishimiz mumkin. Lekin qolganlarni sotib yuboramiz. Ha, mayli. Va bugungi video shundan iborat edi. Kelgusi videolarda o'yinchilarni sotish haqida alohida video qilamiz. Shuni ko'ring va o'zingizga kerakli ma'lumotlarni oling. Hammaga xayr, sog' salomat bo'ling.